Hi guys. Paolo, right? Yes. From Italy. Italiyadan ekan. Birinchi qaylishdi, boshim taqqa urildi, o'shanga yaxshiyam. Hop, mana shu telefon Samsung ham buzadi deb aytishyapti, endi bilmadim. Assalomu alaykum. Yangi vlogga xush kelibsizlar, demak men hozir City Walk'daman. Voy, mana buni qaranglar, nima bo'yapti mana bu yerda? Oo, karnaval. Mendanam sal pal balon robot sanli. Demak, men yaqinimga keldim. Bu yerda demak Maseratini driftingi bo'ldi. Dani kuni arman bilan kelgan edik. Demak, shunga men mana uchko o'tib kelyapman. Yozildim. Shuni biramalab yozildim, topdim. Endi so'ramanglar qaraq bo'lib qolganini. Hozir o'shanda uchib ko'raman driftingni. Lekin o'tgan safar biz tashqaridan tomosha qildik. Endi bunda holati hozir kamerani mashinaning ichidan olishga harakat qilaman. Ruxsat beradigan umiddaman. O, maladets, maladets. Davay, davay. Bo'ldimi? Davay. Bo'ldimi? O, ma'mansini qaranglar. Dahshat keldi. Qani toycho, davay. 1 2 3. Voh. 1 2 3 qani? Ketdi. Voy. Ey. Вообще shovqinli ekan, lekin. Ama Rolls Royce qaraylar, 5'te 7'te Adayt right. Rolls Royce Raid ekan. Mana ko'rinish. Oqib ketdi, oqida uchar ekanman. O'yinchoq tashirgani bu. Oh, qani. Deyam shovqin. Maserati Grand Turbo. Hop, driftingdan oldi, maska berishdi-da. Demak, men bitta Levante degan mashinani chiqar ekanman, shuni bitta aylanar ekanman, keyin driftingga borar ekanman. Levantega chiqdik. Kamar taqildi, xonimlar va janoblar. Burnim bekitib qo'yaman. Oh. Reski qayishli bo'ldi, lekin demak, hozir tepaligiga chiqamiz. Yes. Off-road position to end camera. Okay. Taqqa chiqish funksiyasi. Oh. Ko'rasizlarmi qiyshayishini mashinani vabshe? Top. Oh. To'xtadi. Orqaga ketib qolmasa ekan mashina. Juda ham chistitilni mashina ekan. Ana kamera? Yes. Ux. Ana fuy pasga ketchimiz ana. Mana. Ux. Qarasa yo'lga mashina ishlatgan yotibdi. Okay. Oh. Now we included the off-road and go in sport position. Sport. Tez haydasa kerak hozir. Yeah. Sport. Sport, Now yes. It's harder to sport. Yes. Uy, bile kameramızın durmamasa bu öyle de. Okay. Yes. That's all. Wow, thank you. Good. Bye. Ben ne kadar uçtu değil mi de? Grand Turismo 2019-yil. Hop, mashinaga o'tirdik, demak. Mana. Vaditel, okay, we'll make video. Hi guys. Paolo, right? Yes. From Italy. Italiyadan ekan. Hop. Hozir boshlaymiz deyapti. Mana boshladik. Are you ready? Yes. Tayyor bo'lsan. Tayyor bo'lsa, tayyorman. So. We start. Oh.
good? Yeah, zor bo'ldi lekin. Tomosha qilamiz dedim. O'yinni qaraylar, siqib o'tib ketdi suv sachraganda. Mana mashinaning ichida o'tirib, ana uni tomosha qilamiz endi. Che è la benzina? Vengo io? Nimadir bo'ldi. Mashinaga perché niente cosa mezzo. Ah, c'è qualcosa che nimadir bo'ldi. Thank you very much. Thank you. Thank you. Paolo, see you. Arrivederci. Arrivederci. Italiyada avtomatlarga pul tashsa, pul tashib bo'lgandan keyin arrivederci deydi. Men mashinaga nimadir bo'ldi, lekin o'zi oqqa chiqmoqchi edim, ko'nglim sezib unga chiqdim. Orda ani o'tirib olib sirpanch uchasanmi, seni kimdir aylantiradi, xuddi shunaqa bo'ldi. Mundoq borib yurdi, lekin men hech qanday ish narsa sezmadim, lekin boshida birinchi qaylishdi, boshim taqqitib urildi, o'shanga yaxshi ishlab berishgan ekan. To'g'risi bitta qattiq qaylishdi boshlar. Taqqitib urildi. O'shanga bildim, nimaga ishlab kerak ekan. Rulni vabshe o'ynatib tashirgan bu bola. Italiyadan ko'rinib turibdi, ancha muncha o'piti bor, yoshgina 23-24 yosh bo'lsa kerak, menimcha. Maserati Gran Turismo 2019-yil. Xonimlar va janoblar. Wow! Suv yomon sachirar ekan Mametdan, lekin mash qayroq da qilib qo'yish zar ekan lekin. Ana. Maserati narsalarni sotish yotdi, oyoq kiyimgacha borgan krossovkalarni qaraylik. Birinchi marta ko'rishim. Bunaqa narsa chiqarishganini. Keyin mana kepkalar, qanaqadir mana aksessuarlar. Kichkina eski Maseratilarga qaraylik. Yana futbolkalar. Qani mana mashina, Maserati Quattro Porte. 1969 dirham. 400 dollar atrofida zontikam bor ekan. Shu 400 dollar tursa-yu. Bildiki domimiz mana jo mashinalar mana Levant edim shuni menga juda ham yoqdi. Levant oilaviy mashina. Eshitilayotgan bo'lsa juda ham shovqinli ekan. Ehtiyotda mana pajarni ham kelgan, skorini ham olib kelib qo'yishgan. Bo'ldi, xayr Maserati, lekin juda ham katta rahmat demoqchiman. Lekin juda ham nima bo'ladi? Malaka bo'ldi, experience deydi inglizchasiga. Вообще супер. Turetskiy ice cream, morozhnoye. Мы дондырмы дермы да? Есть, давай, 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 мороженое, куси молоко, куска мороженое. Урсчан Омаров, Омаров келды лиге. Еще не на мой улице. Давай, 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 куси молоко. Хорка тварда. Мороженое. Мороженое, мэнгарам ототты. Привет. Есть, давай. Нет. Катилла. Спасибо. Turetskiy falaqani olib qo'yibdi bayroqni. Paka paka. Ko'rdi, mehmon ham qilmadi tekinga. Hayirgina yutsin bu jodigarni. Xo'p, Mametda yangi telefon reklamasi bo'yapti. Huawei Mate 20. Mash telefonni bir-ikkita zo'r narsa ko'rib qoldim. Endi bilmadim, sizlar uni ko'rdinglarmi, ko'rmadinglarmi, o'shani ko'rsatgim kelyapti. Demak, ranglari bir ajoyib ekan bu telefonni. Mana bu yashil deyishdi, qanaqadir. Bundan tashqari ko'k bor ekan i ana oy tutiladigan rang bo'ladi-yu, oq qora qanaqa neobichniy o'shnaqa rang deyshar ekan. To'g'risini. Xo'p, narxi 850 dollar ekan, 3299 dirham. Demak, bu telefonning yana bitta qizil tarafi tez zaryadka olish funksiyasi bor ekan. Yarim soat ichida 70%gacha zaryadka olar ekan, tasavvur qilinglar. Ola. Endi Huawei qanaqadir yangi nimalardan o'ylab topyapti, maladi. Mana barmoqni qo'yib olyaptida ekrandan, tasavvur qilinglar. Ishlashini hozir ko'rasiz, qaranglar. Ekranni ko'rasizlar, barmoqni ekranda o'qiyapti telefon. Wow. If I will do, ko'raman. Ko'rdinglar, meni barmoqim to'riga miyapti. Zo'r qilganda, mana mana shu funksiyasi bor, i batareykasi juda ham katta bo'ldi. 4200 amper ekan. Demak, Face ID bor ekan, xuddi iPhone'daki.
oldi kamera 24 megapiksel, demak orqa kamera 40 megapiksel, 28. Buni orqasida qaranglar. 3 kamera bor, 1, 2, 3, mana spichka. Yana bitta qiziq tarafi, bu telefonni orqasida wireless, demak, zaryadka o'tganda, masalan, mana shu telefon turgan bo'lsa, ustiga boshqa telefonni qo'ydirib, zaryadka oldirsa ham bo'lar ekan. Bu degani dvoyna zaryadka. Degani, masalan, mana zaryadkan bo'lsa, telefon sizda zaryadka qolmagan bo'lsa, telefonni ustiga usti qo'yib, zaryadka oldirsa bo'ladi. Yoqdi. iPhone'ni qo'ydi. Mana zaryadka bo'ldi. Wow. Xo'p, mana shu telefon Samsung ham buzadi deb aytishyapti, endi bilmadim. Ishonchliga ancha muncha zo'r kallani ishlatishdi. Xo'p, demak bu yerda qanaqadir festival bo'layotgan ekan, ovqat festivali. Xo'p, men bu yoqqa ovqat yegan kelmadim, men bu yoqqa Dubai boyvachcha bolasini biznesidagi sumkalarni ko'rsatmoqchiman. Xo'p. Masalan, sumkalarni sotadi, bular demak 60-70 dollardan boshlanadi. Vau, необычный. Rossala. Mana ana вообще zo'r chiqibdi lekin. Na yangi kolleksiya ekan hammasi. 250 dirham, 70 dollar ekan. Menga eng yoqqani mana bu edi. Menga eng yoqqani mana bu bo'ldi lekin. 70-80 dollar atrofida ekan. Voy, mana kojinni ekan. Kojinni 95 dollar ekan. Mana bu 70, mana 80, 80. Mana buni qaranglar, popkada xuddi qanot bordek. Voy, qo'limga chiqib ketyapti, og'inibdi. To'xta, to'xta, o'zingni bos, o'zingni bos desamda. 95 dollar ekan. Mettikislari ham необычный ekan, qaranglar. Oho, mana gold qo'yibdi. Fine gold. 999 probasi tipa. Bozorda yo narsani olib keldi, lekin zo'r sotilyapti dedi. 60, 70, 80, 90, oxiri 100 dollar bo'lishi mumkin maksimum. Ay Şey yo. Hop, demak mana uyga ham yetib keldim. Vlog shotni tugataman. Sizlarga yoqdi degan umiddaman, yoqqan bo'lsa nima qilishingiz? Like bosinglar, kanalga yangi bo'lsangiz. Obuna bo'ling, qo'ng'iroq belgisini ham yoqib qo'ying. I Telegramdagi kanal bor. Unga ham e'tibor bering. Sizlar bilan keyingi vlogda ko'rishguncha, xayr, hammaga omad, kuningiz yaxshi o'tsin. Cheki-puki.